Mening ismim Mehmet To'xti, men Uyg'ur haqlarini qo'g'dash qurilishining ijro direktori. 25 yildan buyon mush Kanadada bo'libmi qilayotgan xizmatlarimning eng asosli qismi yangi kelgan Uyg'ur qarindoshlarimizga har turli yordam berish, bularning Kanadada qilish uchun kerakli materiallarning tayyorlanishi uchun izchil shularga jihatdan yordam bu ishlarni qilib kelgan tashkilotimiz Kanadaning poytaxti Ottawaga joylashgan. Bizning asosli ishimiz mush Uyg'urlar haqida tadqiqot olib berish, u tadqiqotlarimizni hujjatlashtirish va tadqiqot va hujjatlashgan paketlar asosida Uyg'urlarning haqlarini Kanadada himoya qilish. Bo'libmi 10 ming Uyg'urni Kanadaga ekilish bizning tashkilotimizning eng asosli xizmatlarining birisi bo'lib kelgan. Buni qilish uchun Kanadada yolg'iz bizlam emas, her xil shu ko'chmanlar ishlariga munosabatlik, panolanuvchilar ishlariga munosabatlik Kanadalik advokatlar va Kanadalik Uyg'ur jamoatlari, dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur tashkilotlari hamma jihatdan o'rtoqlashib ishlayapmiz. Shunlashqa bu ishni qiladiganiga yetarlik tajribamiz va qo'limizda yetarlik manbalarimiz bor, odam kuchi va boshqa jihatdan Kanada hukumati bilan o'rtoqlashib, shu 10 ming Uyg'urning Kanadaga kelish xizmatini 2024-yildan boshlab shuni amalga oshirish uchun har soha bilan bo'libmi Kanada hukumati va Dunyo Uyg'ur qurultiyi, Uyg'ur kishilik huquq qurilishi qatorliq organlar bilan birlashib mush ishga safarbar bo'lyapmiz. Bu videoni ishlash orqali bizning asosli maqsadimiz Kanadaga kelish uchun o'zini muvofiq kandidat deb qaragan qarindoshlarimizga Kanada kelish uchun qanday rasmiyatlar kerak, bu rasmiyatlarni qanday tayyorlash kerak, bu rasmiyatlarni tayyorlashda ishlatilgan so'z iboralarning ma'nosi nima, bu so'ralgan savollarga qaysi shaklda javob berish va bu javoblarni qanday tayyorlash. Bo'libmi Kanadaga ko'chib kelish uchun to'ldirilishga tegishlik Kanada hukumati talab qilgan 5-6 cho'ng hajmlik anket bor. Shu anketning ichidagi ba'zi qismlarni qanday to'ldirish. Mushakkada qanday shaxsiy uchurlarni hozirdan boshlab tayyorlab qo'yish. Mushularni tushuntirishni maqsad qildi, chunki bu anketlarni bu qarindoshlarimiz o'zi to'ldirmaydi. Bu anketlarni mushu Kanadaning ko'chmanlik rasmiyatlarini bejirish kasbi bo'yicha maxsus tarbiyalangan, mush ishni qila oladigan qarindoshlarimiz to'ldirdi. Lekin bu anketni to'ldirish jarayonida iltimos qiluvchining qo'lida mush anketni to'ldirishga tegishlik uchur ma'lumotlar to'liq bo'lmasa, bu anketni to'ldirish uzrab ketadi. Shunlashqa bu xizmatlarimiz kechikib qoladi. Mushuning oldini olish uchun qarindoshlarimizga mushu anketdagi hamma uchurlarni emas, bo'libmi ba'zi uchurlarni qanday tayyorlash haqida qisqacha ma'lumot berishni nazarda tutdik. Bu Kanadaga 10 ming Uyg'urni yetkazib kelish plani 2017-yilning oxiridan boshlab izchil qilinib kelgan xizmatlarning natijasi. Qarindoshlarimiz hayajon bilan ko'rganidek 2-oyning 1-kuni Kanada parlamenti 10 ming Uyg'urni 2024-yil 1-oydan boshlab Kanadaga yetkazib kelish haqida parlamentda o'rtaq ovoz bilan qaror qabul qildi. Bu qarorning yana bir ahamiyati shu. Bu qatimki parlamentdagi ovozga berishda Kanada bosh ministri Justin Trudeau'dan butun ministerlargacha bu qarorga bir-birlab ovoz bergani uchun bu yolg'iz parlamentning qarori emas, ayni vaqtda hukumatning qarori hisoblandi. Endi bu hukumatning qarori, parlamentning qarori 2-oyning 1-kuni qabul qilingandan keyin hozir Kanada hukumati va biz Dunyo Uyg'ur qurultiyi, Uyg'ur kishilik huquq qurilishi qatorliq tashkilotlarning hamkorligida bu 10 ming Uyg'urni Kanadaga kelishning qadam bosqichlari, shuning plan loyihalari haqida ishlayapti. Bu plan loyihalar putmay turib, bu 10 ming Uyg'urning Kanadaga kelishiga kerak
kerakli maliye rashodini hisoblanmaydi. Şunlaşqa bu planlar hazır işleniyotidu. Bizmi Kanada hökumətiga qo'limizdan kelishicha yordam beryapmiz. Endi cho'ng jihatdan aytganda qarindoshlarimiz mush Kanada kelish uchun 3 cho'ng bosqichdan besib o'tadi. Bir, bu qarindoshlarni iltimos qiluvchilarni, ya'ni Kanada kelish iltimos sunganlarni filtrdan o'tkazish bosqichi. Bu filtrdan o'tkazish bosqichi, ya'ni suzish bosqichi degan gap. Bu qarindoshlarning Kanada kelishiga qonuniy to'salg'i shakllantirilgan qilmishlar bormi yo'qmi? Kanada hökuməti 3 türlük insanın Kanada kelishini rad qiladi. Birisi davlat bexatarligiga ta'sir yetkazgan insonlar yoki ta'sir yetkazadigan insonlar, terrorizmga munosabatli insonlar. Ikkinchisi milliy manfaatga va jamoat manfaatiga zarar yetkazadigan insonlar. Bu deganlik har xil jinoiy qilmishi bor. Ya'ni banka bo'lgan, ot qo'ygan, adam o'ltirgan degandek jinoiy qilmishi bor insonlarning Kanada kelishini Kanada hukumat qabul qilmaydi. Üçüncüsü, ig'ir tipdagi yuqumliq kasali bo'lgan va boshqalarning salomatligiga tahdid qiladigan insonlar. Bu xil insonlarning Kanadaga kelishini Kanada hukumat qabul qilmaydi. Ya'ni suzgichdan o'tkazish deganda birinchisi mushuni nazarda tutadi. Ikkinchi bosqichda bu insonlarimizning Kanada kelishda, mushu panolanguchi bo'lib kelishda layoqatli bo'lgan bo'lmaganligi, mushuni aniqlaymiz. Yani bunu aniqlash uncha qiyin jarayon emas. Albatta chet elda qarindoshlarımızın ko'plari vatana qaytanmaydi Xitoyning zulmi sababidan. Shundaq bo'lsa-mu, nayt az sonliq bir qism insonlar bor. Bular xohlagancha Xitoy hukumati bilan aloqa qildi. Shundaq ahvolda yani bu hamma Uyg'urni Kanada kelishga mushu panolanuvchilar kategoriyasida mushuninga uyg'un keldi deb qaralmaydi. Shunlashqa bu panolanuvchilik salohiyatiga uyg'un bo'lib bo'lmaganligini aniqlashdami bizning tashkilotimiz mushu xizmatlarni Kanada hukumati bilan birlashib olib bordi. Uchinchisi bu qarindoshlarimizning kimligini turg'izish masalasi. Ya'ni bu qarindoshimiz kim o? Ya'ni Kanadaga kelmoqchi bo'lgan har bir qarindoshimizning kimligi nima? Kimlik degan gap ism, familiyalam deganlik emas. Ba'zi qarindoshlarimizning qo'lida pasporti bor, Xitoyning bergan kimlik kartlari bor va har xil kimlik ma'lumotlari bor. Ba'zi qarindoshlarimiz Xitoyning chegarasidan kimliksiz qochib chiqqani uchun bularning qo'lida hech narsa yo'q. Unda bo'lsa bu qarindoshlarimizning kimligini qanday turg'izamiz? Kimlik ma'lumotini qanday jazmlashtiramiz? Mushu yuqorida degandek birisi so'zish bosqichi, ikkinchidan bu qarindoshlarning panolikqa loyiq bo'lgan bo'lmaganligini bekitish bosqichi, üçüncüsü kimligini turg'izish bosqichi. Shu 3 bosqichli xizmatlarni ishlaganimizda Kanada hukumati qanoat qilgandek bir materialga erishgan bo'lamiz. Bu qarindoshlarning Kanadaga kelish rasmiyatini bajarishdagi o'lchamlarning birisi shu. Anadagi qanday qadamlar keladi, qanday qadam oldin qator turadi. Chunki bu 2024-yili 1-oyda boshlanib 2026-yilning oxirigacha davom qiladigan programma. Bu 3 yil davom qiladi. Birinchi yilimiz qanday qadam keldi, ikkinchisi qanday qadam keldi degandek nurg'un savollar so'raladi. Kanada hukumatining hozirgi talabi eng jiddiy ehtiyojli bo'lgan, ya'ni nayta qiynaldi qolgan, ya'ni inglizcha vulnerability prioritization degan kategoriya bo'yicha qiynaldi qolgan va jiddiy yordamga ehtiyojli bo'lgan qarindoshlarni birinchi bo'lib Kanada hukumati 2024da shularni akasak degan bir taklif bor. Elbette bu deganlik boshqa qarindoshlar buning ichiga kirmaydi deganlik emas. Bu yillarga bo'linib ijro qilingan program bo'yicha kategoriya bo'lim shunda davom qildi. Mushu eng cho'ng kategoriyalar bo'yicha qarindoshlarimizning mushu 3 turlik bosqichdan o'tib, anadan keyin bularning ehtiyojiga qarab mushu ankit to'shqizish ishlari shu o'lcham bo'yicha elib beriladi. Kanadaga keladigan qarindoshlarimizning ankitining to'shqizilish masalasi butun qarindoshlar jiddiy ko'ngil bo'layotgan bir masala. Shuni qarindoshlarga ochiq yo'riq shuni ifodalashim kerak. 10 ming Uyg'urning Kanadaga o'rinlashtirish masalasida Kanada hukumati nayta chin qaror berganlik va bu qarorning oqisi to'g'riliq. Hozirgacha Kanada Tashqi ishlar ministrligida yordamchi ministr saviyasida
Kanada Köçmenler Ministerligi'de yardımcı minister seviyesinde ve bizni öz içine algan şundaq bir şu task force deymiz İngilizce. Muşni kıldıgan hizmet gruppası şekillenip oldu. Köçmenler Ministerligi'de 6 kişi, Tashqi ishlar Ministerligi'de 4 kişi, cami 10 kişi, şu bürokratik işlemlerini kıldığanga, şu Uygurlarını ekiliş için 10 kişi bu hizmetlerge mesul kılınıp oldu ve hizmetler devam kıvatıdı. Aslında bizning planımız, hilama ham şunun bizning planımız, şu Uygurlar köp oltaraqlaşkan devletlerge Kanada'nın ta'lim tarbiyasini ko'rgan, Kanada hükümetinin şu köçmenlik münasebetlik hizmetlerinin işleş jarayoni bilan xabardor. Bu işlarni tushundigan bo'libmi şu Uygurlar oltaraqlaşkan devletlerge bağında şu yerdeki Kanada'nın elçixonaları ve konsul xodimlari bilan rahat aloqa qila oladigan Kanada'da yetişken Uygurlarımızı terbiyelep, muşularını Uygurlar oltaraqlaşkan devletlerge evetiş ve bu qarindaşlarımızın enkitini şula arkalık tolduruş bizning hazırgıcı planımız bop kevatıdı. Lekin Kanada Tashqi ishlar Ministerligi aloqa qilgan bir qachi devletlerden hazırgıcı Kanada'dan adam berip, şu qarindaşlarning enkitini tolduruş. Enkiti toldurulgandan keyin navada Kanada hükümeti bu keladigan qarindaşlarımızın Kanada kelişiga ruxsat en axirgi ruxsatni berse, bu devletlerning bu qarindaşlarni chegaradan chiqishga ruxsat qilish qilmasligi haqida, shu ikki masala haqida shu Kanada hükümet aloqalashgan devletlar hozirgacha ijobiy javob bermayotdi. İjobiy javob bermayotdi. Buni men aniq aytib qo'yishim kerak. Agar bu devletler Kanada hükümetinin talebiga ijobiy javob bermasa, unda qavalda biz bu hizmetlerini tor vasıtası arkalık bu devletlerge adam evetishga ruxsat qilmagandan keyin tor vasıtası arkalık bu anketlarni to'shqizamiz. Şu anketlarni to'shqizish jarayonida qarindoshlarımızning vaqtini tejash ve bu qarindoshlarımızga yordam qilganlarning vaqtini tejash uchun tayyorlangan materiallar haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tishni shu sababdan zarur deb qarayapmiz. Birincisi, qarindoshlar shuni bilish kerakki, bu to'ldirilgan anketlar yalnız Uygurlar uchun talab qilingan anketlar emas. Kanadaga o'ralishman degan har qanday odam, mayli u qaysi millatdan bo'lishidan qat'iy nazar, shu hozir biz talab qilgan anketlarning hammani to'ldirdi. Şu Kanada talab qilgan jarayonlarning hammani beshidan o'tkazdi. Shunlashqa bu qandaqdi Uygurlardan talab qilgan bunda uchur emas. Torda bu haqida xato ma'lumotlar aylanib yuradi. Nurg'un savollarni so'raydi ekan, bu savollarni nima qiladi deb. Bu savollarni Kanada hukumati o'zining arxiv sistemiga yuklaydi. Kanadadagi har bir fuqaroning arxivlari, ma'lumotlari shu Kanadaning davlat arxiviga yuklangandek, bu Uygurlarning materiallari Kanadaning davlat arxiviga yuklanishi kerak. Şunun için bu uçurlar mühim. Bu uçurlarını to'g'ri to'shqizish uningdan mühim. Kanada Köçmenler Ministerligi normalda bir kişinin Kanadaga köçmen yoki panolanguchi kategoriyasida kelib iltimos qilish uchun 5 turlik anket talab qildi. Buning birisi umumiy jadval, İngilizce generic form. İkincisi schedule A yoki background form yoki oq ko'rinish jadvali. Üçüncüsü Schedule 12, yani 12. cedvel. Dördüncüsü Additional Family Members Form, yani qo'shimcha aile a'zolari jadvali. Beşincisi bo'lsa Base of Claim Form, yani panolik tilashning asosini sharhlaydigan jadval. Undan boshqa vakolatli jadvallari bor. Bu uçurlarını öz razılığım bilen şu münasebetlik orullarga ta'minladim. Hiç kim beni mecbur qilmadi degandek razıymellik jadvalları var. Bu Kanada iltimos qilgan Uygurlarning hammasi bu jadvallarni to'shqizgan. Shunlashqa bu jadvallarni Kanada kambakchi bo'lgan bu qarindoshlardan talab qildi da. Şu jadvallardagi umumiy savollarni biz to'plab chiqsak, taxminan 95 savol atrofiga yig'inchoqlandi. Bu savollarning hammani men bu yerda sizlar bilan bir muzokara qilmayman. Chunki isming nima, familiyang nima, tug'ilgan yil kun, tug'ilgan joy degan hammadan biladi. Buni anketni mayli to'g'rida to'shqizishga yordam qilgan kasbiy qarindoshlarimiz bo'lsin
yoki shu davlatga berib 100 turani shu iltimos qilguvchi bilan ko'rishib, bu xizmatlarni qilgan qarindoshlarimiz bo'lsin. Bu savollarni qanday so'rashni, bu savollarning javobining qanday bo'lishini bu qarindoshlar biladi. Shunlashqa bu jihatda bu ishlarni qilganlarmi Uyg'urlar bo'lgani uchun, Uyg'urchani yaxshi bilgan qarindoshlar bo'lgani uchun bular sizlarga yordam qila oladi. Mening bu yerda sizlardan alayda talab qilganim va tayyorlashda diqqat qilgan ba'zi narsalarni eskartib qo'yay degan nuqtaga kelishimning tuvandagidek bir qancha sabablari bor. 1. Her bir jadval ism familiyani so'ragandan keyin bir jadval bo'libmi oxir ko'rinish jadvali sen hayotingda boshqa ism ishlatdingmi degan bir savolni so'raydi. Nurg'un qarindoshlarimiz men ishlatmadim deb javob beradi. Amaliyotda Xitoy pasporti yoki Xitoyning kimlik ma'lumoti bor qarindoshlarimiz mayli diploma bo'lsin, mayli nima bo'lsin, to'y xati yoki boshqa kimlik ma'lumotlari bo'lsin. Buningda bu qarindoshlarimizning ismini Xitoylar Xitoycha piyinlashtirib atgan. Ya'ni Xitoycha transkripsiya bo'yicha bu qarindoshlarning ismi shunday yozilgan. Bu ota-onasi bergan ism emas. Ikkinchidan Xitoylarning bu o'zgartgan piyinlashtirilgan ismda o'zining ismi bilan familiya ismi almashib ketgan. Bu qarindoshlarımızın aslida ota-onasi tarafidan berilgan ism emas. Shunlashqa sen boshqa ism ishlatganmi degan kelganda ishlatgan yoki degan bo'shliqni shu chambarni belgi urib, anadan keyin o'zining ota-onasi bergan ismni qo'llanish kerak. Masalan, mening ismim Mehmet To'xti bo'lgan bo'lsa, mening ota-onam bergan ismim Mehmet, mening familiya ismim To'xti. Ammo Xitoylar buni qanday deydi? Maymaytay To'xti deydi. Anadan keyin To'xti degan mening familiya ismimni oldi qilib, To'xti Maymaytay deydi. Men boshqa ism ishlatdingmi degan yerga agar yo'q desam, mening ismim shu To'xti Maymaytay bo'lib qoldi. Keyin Kanadaga kelib rasmiyatlar bitgandan keyin Kanadada ismni o'zgartirish to'g'ri kelganda, shu o'zimizning ismiga qaytib kelish uchun bu muhim, buni eskartib qo'ymoqchi. Ikkinchidan, bexatarlik savollari bor. Sen her xil terror tashkilotiga qatnashdingmi? Sen ve ailen her xil terror tashkilotlariga a'zo bo'ldingmi, yordam qildingmi? Urushga qatnashdingmi, askarlik qildingmi? Her xil jinoyat ishladingmi? Biror davlatda sening davom qilayotgan jinoiy qilmish va sud adliya arxivlaring bormi deganda, bu savollarga qanday javob berishni bizning ishlaganlar sizlarga tushundirdi. Shu bo'yicha davom qilib ketsanglar bo'ladi. Ammo materiallarni javob berganda bani ba yo'qni yo'q deyishni unutib qolmaslik kerak. Ya'ni Kanada hukumati bilmaydi mening nima qilganimni emas. Navada bilib qolsa, vaqtida butun mushaqqa hatto Kanadaga kelgandan keyin yolg'on ma'lumot bilan Kanadaga kelganda bu qarindoshlarning Kanadadagi her qanday mayli pasport olsun, Kanada vatandaşlığına keyin bekar qilinish xavfi bor. Shunlashqa uchurlarni to'g'ri ta'minlash kerak. Yani bir eskartib qo'yadigan muhim nuqta, qarindoshlarimizdan 10 yillik turalg'u adresi talab qilindi. Bu 10 yillik adres degan gap, mayli bu qarindoshlar 10 yil burun, o'tmas 2013-yili 5-oy deyli, hozir 5-oyning 22-si bo'lg'achqa. 2013-yili 5-oyning 22-chisladan bugunni misol qilib deyapman. 2023-yili 5-oyning 22-sigacha bo'lgan 10 yilni o'z ichiga oldi. Bu 10 yil ichida 2013-yili qarindoshlarimiz bizning vatanimizda bo'lgan bo'lsa, shu vatandagi adresdan boshlab. Agar 2013dan boshlab birli davlatda, masalan Turkiya yoki Olmaotada bo'lgan bo'lsa, Qozog'istonda shu bir adresni ko'rsatadi. Shunlashqa 10 yillik adres deganda shu 10 yilni ya men 10 yildan beri vatanda emasdim yoki men Turkiyaga kelgili 7 yil oldi, bu 7 yildan boshlab yozay emas, shu 10 yillik adresni to'liq yozish kerak. 10 yillik adresni yozganda oy atlab ketmaslik kerak. Agar oy atlab ketilsa, ma ko'chmanlar sizlar ta'minliga uchur keyin shu tor jadvallariga yuklandi. Yuklanganda bir oy atlab ketsa, bu jadval ikkinchi betga mangmaydi. Aşağı taqilib qoladi. Kanada hukumatining talabi shu. Shunlashqa 2013-yili 5-oyning 22-chisladan 2014-yili 9-oyning 5-gacha men ma adres, ma viloyat yoki o'lka, ma davlat shu yerda yashadim.
2015-yılı 9. ayının 23'ten 2017-yılı mesela 5. ayının 6'sıgacha İstanbul yoki ma ko'cha, ma adresda yaşadım. Şu çisladan yana bir chislagacha ma'noda yaşadım. Qancha adresda o'zgarib yaşagan bo'lsak, şu adresni oy atlamay yizish kerak. Bunu alayda ta'kidlab qo'yishimning sababi, agar oy atlab ketsa, bu qarindoshlarimiz buni kichik nuqta deb o'ylash mumkin. Hukumatning bexatarlik organlari buni cho'ng bir narsa deb o'ylab qolish ehtimolligi bor. Ya'ni bu bir oy ichida bu nima qildi? O'g'irlik qildimi, bulanchilik qildimi yoki bir tarbiyalash lagerlarga bordimi degandek, bular ishni yomon nuqtadan o'ylab, ashyadan turib qoladi. Shunglashqa oyma-oy atlab ketmay, shu adresni shunda to'ldirish kerak. Buni men alayda ta'kidlayman, chunki bu bek muhim. Agar qarindoshlarimiz darrov bu adreslarning 10 yillik adres qaysi tarix tug'anligini xotirlamagan bo'lsa, biroz o'ltirib, bularni yizib olib, tayyor qilib qo'ygani yaxshi. İkinci diqqat qiladigan nuqta qarindoshlarimizning 10 yillik xizmat tarixi. Xizmat tarixi deganda nurg'un Uyg'ur qarindoshlarimiz bir yerda muqim ishlamaydi. Agar ishlamagan bo'lsa, mening xizmat tarixim yo'q deb qaramaslik kerak. O'xshashlar shu adres tarixiga o'xshash. Masalan, bugunni misolga olsak, 2013-yili 5-ayning 22-yildan 2023-yili 5-ayning 22-kunigacha bo'lgan 10 yillik xizmat tarixini ko'rsatadi. Agar 2013-yildan 2015, ya'ni 2013-yili 5-aydan 2015-yili 7-oygacha vatanda xizmat qilgan bo'lsak, shu vatandagi xizmat qilgan o'rin, adres va nima xizmat qildik, buni yozishimiz kerak. Agar ishsiz qolgan bo'lsak, şu mesela 2013-yili 5-ayning 22-dan 2014-yili yoki 2017-yili 5-ayning 10-gacha deylik, misol uchun da'vatim buni. İşsiz qolgan bo'lsak, ishsiz deb yozish kerak. O ya'ni men ishsiz bo'lgandan keyin xizmatga hisob emaskan deb bo'sh qoldirmaslik kerak. Ishlagan tarix bo'lsa ishlagan tarix, ishlamagan ishsizlik tarixi bo'lsa ishsizlik tarixi. Anadagi qarindoshlarga eskartaganim, nurg'un qarindoshlar tijorat qiladi. Buni yak tijoratchi deymiz Uyg'urcha, mayada self employment deydi. O'zining tijorat qilganimi bu xizmat qilganga kiradi. Ya'ni xizmat qildi deganlik bir idorada, bir o'rinda xizmat qildi deganlikni ham ko'rsatmaydi. Bu qarindoshlar masalan oila tijorat qilgan bo'lsa, uyda bir tamoq etib sotgan bo'lsa, mushumi xizmat kiradi. Yoki bir do'konga yordamlashib ishlagan bo'lsa, bu xizmat kiradi. Yoki azam mashinalarni elib, buni remont qilib, uni qimmatga sotib, turmushini shunday qamdagan bo'lsa, bu xizmat kiradi. Buni yak tijoratchi yoki inglizcha self employment deb shuningmi xizmat tarixi yozilish kerak. Ya'ni qaysi oydan qaysi oy, qaysi yildan qaysi yilgacha Muş yak ticaret bilan shug'ullandi ya tijorat bilan shug'ullandi, mushlarni yozilish kerak. 10 yillik bu to'liq yozilgani yaxshi. Qarindoshlar bu 10 yillik xizmat tarixi deganni bir idora yoki bir universitetda yoki bir hukumat organlarida yoki cho'ng shirkatlarning muoshli xizmatlarini qilgan xizmat tarixi boshqa ishlar xizmat tarixi emas deb bunda qarasa bo'lmaydi. Hatto ishsiz qolgan vaqtnimi qancha oy, qancha yil bo'lgan bo'lsa, shu oy, yil, kundan boshlab oy, yil, kunigacha bir-biriga ulinib minish kerak bo'lmi? Oy atlamaslik kerak, to'liq yozish kerak. Shunday qilganda bu qarindoshlarning 10 yillik xizmat tarixi bitgan bo'ldi. Bu tayyorlansa, sizlarning anketinglarni to'ldirishga yordam qilgan qarindoshlarning ishi oson bo'ladi, vaqt jihatdanmi utgan bo'lamiz. Qarindoshlarga eskartib qo'yadigan 3-nuqta, Kanada Ko'chmanlar ministrligiga tayyorlagan bu ko'chmanlik jadvallarida bir kishining muarif saviyasi yoki o'qish tarixini ta'minlash talab qilindi. Shunlashqa bu o'qish tarixi deganda bo'libmi? O'rta maktabdan boshlab o'qish tarixi bu asos qilinadi. Toplam qancha yil muarif tarbiyasi ko'rding degan bir savol bor. U yerga kelganda shu boshlang'ichdan boshlab o'rta maktabni bitgacha bu normalda hozir 12 yil hisoblangan bo'lsa, 12 yil
Ondan keyin 1-2 yillik kurslar bo'lgan bo'lsa, uning ustiga qo'shiladi. Andan keyin universitet o'qigan bo'lsak, qancha yil o'qigan bo'lsak, u unisi qo'shildi. Masalan, normal bir inson 12 yil to'liq o'tirni bitadi boshlang'ichdan. Andan keyin 1 yil til tarbiyalashini 5 yilda o'tkazdi, 1 yil bo'ldi. Andan keyin 4 yil oliy maktabda o'qigan bo'lsa, jami bu adamning ta'lim ko'rgan muddati 17 yil bo'lgan bo'ldi. Ya'ni buni oliy maktabdan 4 yildan asos qilmasdan, shu til o'rganishga sarf qilgan 1 yil. Andan keyin oliy maktabni bitirib, yana ba'zi kurslarga 1-2 yillik kasbiy tarbiyalash maktablariga borgan bo'lsa, unimi shu to'plam ko'rgan ta'lim tarbiyaning ustiga qo'shish kerak. Masalan, Mehmet To'xta deyli, men o'zimdan misol beray. 12 yil to'liq o'tirni boshlang'ichdan to'liq o'tirg'ich bitirgan bo'lsam, 1 yil til kursiga borgan bo'lsam, 13 yil ta'lim tarbiya ko'rgan bo'ldim. 4 yil oliy maktabda o'qigan bo'lsam, 17 yil ta'lim tarbiya ko'rgan bo'ldim. Oliy maktabni bitirib, yana 1-2 yil kasbiy kurslarda yoki kasbiy maktablarda o'qigan bo'lsam, unimi ustiga qo'shsam, 19 yil ta'lim tarbiya ko'rgan bo'laman. Shunda bo'lganda bir odamning jami ta'lim tarbiya ko'rgan yoki muarif tarbiyasi ko'rgan vaqti deganni qarindoshlar boshlang'ich maktab, o'rta maktab, oliy maktab va uningga qo'shilib qisqa muddatli 1 yil, 2 yillik kurslar yoki kasbiy tarbiyalash hammani qo'shib jami qancha yil bo'lsa shuni yozish kerak. Buni men alayda eskartib qo'yman. Uningdan boshqa bu jadvallarning eng muhim qismidan birisi panolik tilashdagi asos, ya'ni base of claim form. Müşahede bir qancha savollar bor. Bu savollarga to'g'ri javob berishni o'rganish kerak. Masalan, bu savollarning beshida sen qaysi davlatga qarshi panolik tilaysan degan savol bor. Agar qo'lingizda Xitoy pasporti bo'lsa, sizning panolik tilaydigan davlatingiz cho'qim Xitoy bo'ladi. Chunki Xitoy davlati siz Xitoy davlatining garajdoni bo'lganingiz qaramay, Xitoy davlati sizni qo'g'damagan, dal aksicha sizga zulm qilgan bo'ladi. Shunda bo'lg'achqa Xitoyga qarshi panolik tilaysiz. Agar Xitoydan boshqa, yana boshqa davlatlarmi qarindoshlarimizga zulm qilgan bo'lsa, haq-huquqini qo'g'damagan bo'lsa, unimi yezishga bo'ladi. Panolik tilaydigan davlatlarning soni cheklanmaydi, lekin asosliq shu fuqaroligi qaysi davlatga tava bo'lsa, panolik shu davlatga qarata bo'ladi. Jadvalda yana sen o'zingni bexatar qilish uchun shu davlatning boshqa o'lka shaharlarga ko'chib sinab baqdingmi degan savol bo'ladi. Buningga qarindoshlar, men Xitoyning hech bir shahriga bormadim. Borsammi, hamma shaharda Uyg'urlarga bo'lgan zulm o'xshash. Hamma shaharlarda o'xshashli Xitoyning soqchilari Uyg'urlarga zulm qiladi, bizni tutib turmalarga soldi deb, shu Xitoydagi umumiy vaziyatni shu bo'yicha yozgani yaxshi. Anadan keyin yana birisi sen Xitoydagi zulmdan qochib boshqa davlatlarga bordingmi degan bo'lsa, buningga shu Xitoydan qochgan, masalan, nurg'un qarindoshlarimiz Sharqiy Janubiy Osiyo orqali qochgan bo'lsa, hemen Xitoydagi zulmdan qochib aldı bilen Taylandga bordim, Taylanddan boshqa yerga bordim, u yerdan Turkiyaga bordim deb, mushu davlatlarning sonini bir-birlab eskartish kerak. Anadan keyin Xitoydan ayrılgan eng oxirgi chislani so'raydi. Ya'ni Xitoydan ayrılgan chislar emas, eng oxirgi qatim qachon chiqib ketding degan chislar, bu chislani qarindoshlarimiz yaxshi bilish kerak. Masalan, eng oxirgi qatim Xitoy chegarasidan 2015-yili 5-oyning 16-kuni misol uchun da'vatim chiqayotgan bo'lsak va undan keyin ikkinchi Xitoyga bormagan bo'lsak, shu eng oxirgi chiqib ketgan chislar shu 2016-yili 5-oyning 16-si bo'ladi. Agar vaqtida bir chiqib ketib, oraliqda yana berib kelgan bo'lsak, eng oxirgi berib kelganni borganda keyin shu chiqib ketgan tarix eng oxirgi chiqib ketgan tarix bo'ldi. Shuni men alayda eskartib qo'yay. Anadan keyin
Sizlarning oila tavabatlaring ichida chet ellarda panohlik tilaganlar bormi degan savol bo'ldi. Agar qarindoshlarimizning bevosita oila a'zolaridan, bevosita oila a'zolari degani Kanadaning qonuni bo'yicha ota-ona, bir tuqqan, ayol, bola. Mushular bevosita tuqqanlar kiradi. Agar shu bevosita tuqqanlar ichida mayli Kanadada bo'lsin, Amerikada bo'lsin, Yevropaning boshqa davlatlarida bo'lsin, panohlik tilagan bo'lsa, bularni yizib qo'yganinglar yaxshi. Bular sizlarning shu Kanadadagi rasmiyatlaringlarning to'g'ri bir taraf qilishi foydali. Nurg'un qarindoshlar buni yoshirib yozmaydi. Buni yozganda beradigan tushuncha shu bo'ladi. Ya'ni yolg'iz menlam emas, mening oilamni burundan boshlab Xitoyning ziyonkashligiga uchragan. Shunda bo'g'achqa boshqa davlatlarga panohlik tilagan. Bizning oilaning o'sha sistemalik holda Xitoyning ziyonkashligiga uchraganligini ko'rsatdi. Shunlashqa agar oila a'zolaringlardan boshqa davlatlarga panohlik tilagan bo'lsa, buni yoshirib qolmay yozganinglar yaxshi. Anadan keyin bo'libmi panohlik tilash jadvalini to'ldirganda sizlar diqqat qiladigan 5 turlik muhim nuqta bor. Bu 5 turlik muhim nuqtaning hammasi shu 1951-yildagi panohlanuvchilar Jeneva ahdnomasida bekitilgan 5 turlik omil. Kanada shu 51-yildagi Jeneva panohlanuvchilar ahdnomasini qabul qilgan davlat. Shu sababdan shu ahdnomada bekitilgan 5 turlik o'lchamni Kanada qabul qildi. Bu 5 turlik o'lchamlar qaysilar? Birisi bir odam o'zi turayotgan davlat tarafidan irqiy jihatdan kamsitilgan. Irqiy jihatdan, ya'ni ma'lum bir irqqa tava bo'lgani uchun kamsitilgan va ziyonkashlikka uchragan bo'lsa. Ikkinchidan, bir kishi o'zi turayotgan davlat tarafidan ma'lum bir etnik guruhga tava bo'lgani uchun ziyonkashlikka uchragan, qo'g'dalmagan bo'lsa. Uchinchidan, ma'lum bir kishi o'zi turayotgan davlat tarafidan ma'lum bir siyosiy ko'z qarashga tava bo'lgani uchun ziyonkashlikka uchragan ya qo'g'dalmagan bo'lsa. Ya'ni shu kishi o'zi turayotgan davlat tarafidan o'zi e'tiqod qilgan ma'lum dinga e'tiqod qilgani uchun ziyonkashlikka uchragan yoki qo'g'dalmagan bo'lsa. 5-dan shu davlat ma'lum kishining ma'lum bir madaniy urf-odat va an'anasi sababidan shu insonga ziyonkashlik qilgan bo'lsa. Bu 5 turlik ahvol ostida Kanada bu insonlarni panohlanuvchi deb qabul qildi. Bu yerda diqqat qiladigan nuqta shu. Panohlik davlatlarga qarata talab qilingan bo'lg'achqa, bir shaxsni bo'zaq qilgani yoki bir mafiyaning boshqa bir shaxsni bo'zaq qilgani yoki bir maldagi Xitoylarning bir Uyg'urni bo'zaq qilgani u panohlik sabab bo'lmaydi. Bu ziyonkashlik davlat tarafidan bo'lish kerak. Davlat tarafidan qo'g'dalmagan bo'lish kerak va bu jinoyat, bu ziyonkashliklar davlat tarafidan ishlangan bo'lish kerak. Men buni kichikroq tushuntirishni muvofiq deb qarayman. Chunki bugungi hozir biz turayotgan shu vaziyatda, shu hozirgi vaqtda Uyg'urlardan boshqa shu 5 turlik omilga tushadigan dunyoda undaq bir millat yo'q. Uyg'urlar irqiy jihatdan turk irqiga mansub. O'zining turk irqiga mansub ekanligini ifodalanmaydi. Ifodalasa Xitoyning ziyonkashligiga uchraydi. Masalan, Uyg'urlar turk irqiga mansubkan deb birisi bir tarixchi Uyg'urlarning ko'k turk davridan boshlab shu davlat qurgan yoki Uyg'urlarning tilining shu Qashqarli Mahmud Qashqari tarafidan turk tillar divoni deb mushuni sharhlab bir hozir maqol yozsa yoki bir tadqiqot ilib borsa, shu Uyg'ur jazolandi Xitoy tarafidan. Demasam, yaqinqi yillardagi jazolanish, shu olimlar qartilgan jazolanishlardan buni ko'ra olamiz. Ikkinchisi, etnik kelib chiqish jihatdan bir Uyg'ur bo'lgani uchun jazolandi. Ya'ni bir Uyg'ur o'zining Uyg'ur milliy kimligi bo'yicha yashash, Uyg'ur milliy kimligi bo'yicha o'zining milliy kimligini joriy qildirish. Bu milliy kimlik deganda til, yoziq, tarix hammani o'z ichiga oldi.
Bugün şunu kılanmaydı, özünün milli kimligi için yaşamaydı. Eğer milli kimlik böyle yaşayman deganni Xitaylar jazalaydı, qoğdamaydı. Üçüncüden, Uygurlar bugün Xitay Komünist Partiyasını men yaqlamayman, qo'llamayman. Bu siyasi partiya mening ko'z qarashimga vakillik qilmaydi. Men bir erkin, liberal bir partiya yoki shunday ko'z qarash, siyosiy ko'z qarashni yaqlayman deb siyosiy ko'z qarashini ochiq-oshkora ifodalanmaydi. Ifodalasa jazoga tortildi, ziyonkashlikka uchraydi. To'rtinchidan, diniy jihatdan bir Uyg'urlar tarixdan bir Müslüman kimligi tunigunki bugunki emas. Men o'zim musulmon bo'lg'achqa, musulmon bo'yicha yashayman. Musulmonning o'lchim bo'yicha hayotimni va kundalik ibodatlarim, o'zim e'tiqod qilgan dinning o'lchamlari bo'yicha shu hayotimni shunday o'tkazman deyolmaydi. Buni desa Xitoy tarafidan jazoga uchraydi. Eng oxirgi 5-inchisi, masalan, Uyg'urlar tarixdan buyon meşrep o'tkazib ekan, har xil Uyg'urlarning birligi, ittifoqligini nima qiladigan amalga oshiradigan har xil bizning o'sha jamoat so'rinlarimiz bor ekan. Anadan keyin Uyg'urlarning tarixdan qolgan mazorliqlari bor ekan. Har xil Uyg'urlarning o'sha urf-odatlarini shakllantirgan nurg'un elementlar bor ekan. Men shu bo'yicha shuni davom qildiraman deyolmaydi. Shuni qilsa Xitoy hukumatining ziyonkashlikka uchraydi. Shunglashqa Ceneve ehtinamızdaki 5 türlük madde boyunca cezalanıyotgan dünyada Uygurlardan başka, ben bir başka millet uçratmadım. Xitaylar mesela panahlıq dilaydı. Xitaylar fakat siyasi cihetli panahlıq dilaydı. Bir Xitayni, Xitay Komünist Partisi Xitay boğunu için cezalamaydı. Fakat Xitay Komünist Partisi karşı tuğunu için cezalaydı. Bir Xitayni, Xitay Komünist Partisi Xitay tarixini tədqiq etdi, yoki Xitay tarixini bək ulug'lab shuna maqola yozibdi deb jazolamaydi. Shuningga o'xshash nurg'un misollarni bera olamiz. Shunglashqa bu masalaga kelganda qarindoshlar, shu panolanishni asosini yozganda shu 5 moddaning xohlagan bir moddasini sharhlab, o'zining shaxsiy beshik kelganlarni gavdalantirib shuni yozish kerak. Umumiy ahvollar va Xitoy Uyg'urlar o'qiladi, bu qil deganlar bu yaxshi yozilgan material bo'lmaydi. Hem adam özünü misal qilish kerak. Xitoy Uyg'urlarga ma'ni qildi, ani qildi emas, Xitoy menga ma'ni qildi, ani qildi. Bu shaxsiy tarafini gavdalantirish kerak. Mushu panolanuvchilarning Kanadaga kelishdagi layoqatli bo'lish bo'lmaganligini belgilaydigan birinchi o'lcham. Shu materiallar yaxshi sharhlansa, bu kishining Kanadaga panohlash asosi bor ekan degan ko'z qarashning yoki qarorning chiqishiga muhim turtkilik rol oynaydı. Muşu qatarlıq məsələlər, qarindaşlarımız diqqət qıldığan məsələlər. Anadan keyin biz bu jadvalning Uyg'urcha va inglizcasini yaqinda tarqitimiz. Anadan keyin muşu suhbatda, muşu videolik programda ko'rsatilmagan yoki tilg'anilmagan jadvallarni to'ldirishga nurg'un boshqa savollar bor. Bu savollarni şu qarindoshlarimiz bilan suhbat qilgan, şu ishlarni qildigan xizmatchilarimiz şu ishni biladi. Bular bu savolni qanday so'rashni va qarindoshlarning qanday javob berishini bu qarindoshlar tushundira oladi. Yana bir eskartib qo'ydiganim, qarindoshlar, Kanadaning mavjud qonunlari to'y qilgan yoki oila deganda rasmiy to'y xati bog'lanimi shu oila hisobida qabul qiladi. Anadan keyin imom nikoh yoki nikoh bilan jam bo'lgan bir oila qurganlarni Kanadaning qonuni oila deb hisoblaydi. Shunlashqa ba'zi qarindoshlarimiz xilma-xil sabablardan to'y xati olinmagan bo'lsa, bu qarindoshlarimiz nikoh bilan, imom nikohi bilan bir yerda o'zining hamrohlari bilan birga yashayotgan bo'lsa, hamrohlari bilan emas, bularni oila deb qaraydi. Anadan keyin yana bir qo'shimcha eskartadiganim, nurg'un qarindoshlarimizning bo'libmi bolalarning ota-onasi bir yerda ba'zi baxtsiz ahvollar bor. Aile a'zolarining beshiga falokat kelgan, Xitoyning zulmiga ziyonkashlikka uchrab, vatandan ketib qolgan. Yana bir aile a'zosi yoki har ikkina aile a'zosi vatandan ketib qolgan, bolalar egichaqsiz. Bundaq ahvolda agar sirtda ota-onaning xohlagan birisi chet elda bo'lib, u bolani boshqa bir yerga, masalan Kanadaning programmasi bo'yicha Kanadaga ekildigan tushib qolsa,
yana bir a'zo, oilaning yana bir a'zosi tarafidan vakolat xiti hukumat tarafidan talab qilinadi. Shuni ham tayyorlab qo'yish kerak. Ya'ni bolaning ya ona bilan ya dada bilan sayohat qilishini yana bir shu bolaning ota-onasi qabul qilgan bo'lishi kerak. Shu narsani bir tayyorlab qo'ysanglar. Andan keyin beqib olgan bolanimi Kanada hukumati oila a'zosi deb qaraydi. Agar beqib olingan bola bo'lsa, shunimi aniq eskartib qo'yishinglar kerak. Ism, familiya shu anketga yozishinglar kerak. Yozib, bu bolani men chisla, ay kundan, yildan boshlab beqib olgan, buning ota-onasi bu haqiqiy ota-onasi. Biz qonuniy jihatdan shu bolani beqib olgan qonuniy ota-onasi deb shunimi eskartib qo'yishni unutmasliginglar kerak. Bular shu anketni to'ldirishdagi biroz inchki taraflar. Qolgan nuqtalarni shu 95 savol dedik. Buning har birisini sizlarning shu Kanada kelish iltimos jadvallarini to'ldirishga yordam qilgan qarindoshlar buningga yordam qildi. Lekin men yuqorida deganlar sizlar tayyorlab qo'yishga tegishli oldin ola tayyorlamasi bo'lmaydigan muhim mazmunlar shu bo'lganda ravon bo'ladi. Anadagi vaqt tejaymiz. İşləganlarmı bir adam bilan jiq vaqt sarf qilishni o'rniga ishtik jadvallarni to'shtirib vaqtida Kanada hukumatiga topshiriqli bo'ldi. Mushularni bir eskartib qo'y dedim.